assalomu alaykum hammaga. Katta video chiqaring, katta video chiqaring deganlarga, bugun men ertalab marojnixonada ishlayedim, shundan video tayyorladim. Qani ketdik. Birinchi ishimda shu oddiy tortlar, bir ikkita zakaz tortlar bor ekan, keyin xaldenlikka qo'yiladigan tortlar bor ekan, shularni bezashim kerak ekan. Uning uchun birinchi men kechqurun boshqa ishchilar tayyorlab qo'ygan tortlarni, masalan, menda qolipni ichiga solib tayyorlab qo'yishgan bo'lar, men qolipdan chiqarib olishim kerak. Uning uchun issiq suv quyaman ustiga o'zgina, keyin eritib mana bunda yana bir qotirib olaman bezashimdan oldin. Mana shu sariq tortni o'zidan ikkita katta, ikkita kichkina qildim. Shu orada bir kishi tort ustiga yozib bering deb qoldi, uni ustiga yozdim. Keyin yana bezashni boshladim. Kommentariylarga ko'p savollar kelayotgan ekan, shularni ham shu orada javob berib o'tib ketay. Qayerdansiz degan, Termizdanman, men Termiz shahridanman. Termiz shahriga kelin bo'lib tushganman. O'zim asli namunadanman. Qishloqda katta bo'lganman. G'ert qo'ng'irot o'zbekman. Shu ish qilib o'tirgan vaqtim ishchimiz ey, buyoqqa keda deb qoldi. Men ham bo'lsam, "Eh, nima deysan?" deb borib oldiga borsam desam, hazillashdim. Menga ish vaqti haqida tushuntirayotgan edi. O'sha vaqti men ishimni tashlab yoqqa borib o'zgina g'irin qildim. Keyin shuna qilib Amerikaga green card yetib kelganmiz. Green card qanday o'ynaladi deyishibdi. Uni green card o'ynatuvchilar bor, ba'zilar o'zlari rasmxonalarda o'ynatadi. Lekin biz xo'jayinim Inyazni tugatgan, Inyazni biladi, shuning uchun o'zi to'ldirgan. Yana savollardan hozir esimga kelmayaptida. Eslab olayda. Mana shu tortimni tomosha qilib turinglarda desam. Esimga tushdi. Mana shu marojnixonada qilgan bitta videomda bosh kiyimsiz qilganmanda. Meni narigi ishxonam juda ham strogi. U katta fabrika. U yerda biz 27 ta supermarket uchun bir kunda 100 ta, 200 talab tort qilamizda. Fabrika bo'lgani uchun juda ham strogi. Yerda sochimizga bunaqa o'zi ko'rgansizlar boshqa videolarimda. Bol sochga taqish taqamiz, perchatka, одноразовый фартуклар. Shundan er juda strogi, lekin bu bir maydagina marojni xona. Bu yerda marojni odamlar muzqaymoq marojni endi o'rganib qolganmizki marojni deyishga. Odamlar keladi, o'zlari xohlagan ta'mlisidan tanlab tayyorlatib oladi. Va odamlar tug'ilgan kunlariga marojnik tort ham olishni yoqtiradi amerikanlar. Bu yerda zakazga masalan tayyor marojni tort ustiga ham yozib beramiz yoki bir xil o'zlari aytadi, menga ichiga shu narsalar solib tort qilib beringizlar deydi, o'qqa tort ham qilamiz. И bu yerda boshga kiyish majburiy emas ekan. И o'sha kuni aynan o'sha videomda boshimdagi shapkam esimdan chiqib qoldi. U shapkani ham kiyish majburiy emas. O'sha savolingizga javobimda unga sizlar nima deydi, asablaringiz buzib yotmaysizlar. Ishxonani boshlig'i meni majbur qilmayapti narsa taqishga, kiyishga. Meni ilojim yo'q. Esimdan chiqsa shunchaki boshlagan ish qilaveraman bu yerda. Keyin juda ko'p maqtovlar kelgan ekan. Juda ham xursandman. Hammalaringizdan juda xursandman. Rahmat kattakon. O'zligingizni yo'qotmaysiz deganlarga albatta o'zligimizni yo'qotmaslikka harakat qilamiz. U narsa hech qachon nima deydi, Amerikaga keldik, bo'ldi degan deb o'zligini yo'qotish to'g'ri narsa emas. To'g'ri shim kiyamiz, endi bir kiyamiz ba'zida. Endi ishda iloji yo'q, ish formasini kiyamiz. Da, lekin pashti 50-60-70% desam ham bo'ladi. O'zimiz o'zbekcha milliy kiyimlarda yuraman. O'sha menga qulay, chunki men o'sha kiyimda men katta bo'lganman. O'sha kiyim qulay. Xudoga shukr, tilimizni, o'zligimizni yo'qotmaslikka harakat qilyapmiz. Bolalarimizga ham doim aytamiz, tillaringni yo'qotmanglar, o'zbekcha gaplashinglar uyda deb. Xudoga shukr, bolalarim ham o'zbekchani yaxshi bilishadi. Dinimizni yaxshi bilishadi, nima to'g'ri, nima noto'g'riligini maktablarda bo'layotgan noto'g'ri narsalarni biz aytib boramiz. To'g'ri, noto'g'ri narsalar bor, hamma narsani ham o'zlaringa qabul qilmanglar. Tushunmasalaring savol beringlar deb.
Shundayin bolalarimiz ham ba'zi amerikan noto'g'ri narsalarni o'rib bilishadi. U nima deydi? Bolalarning madaniyati, nima deydi? Kulturasi. I milliyligini yo'qotmasligi ota-onaga bog'liq deb o'ylayman. Xo'jayinim juda qattiq turadi. O'sha o'zimizni milliyligimizni esdan chiqarmasliklarini eslatib turadi. Men o'zim ham, qizlarimga ham, o'g'illarimga ham doim eslatib turamiz. Biroq nimani sal, nima deydi, ramkadan chiqib boshlasa, "Hey, qara sen, bunday qilmagin" deb eslatib turamiz. Hozircha shular, hozir savollarga javob esimga kelmadi, to'g'risi. Yana esimga tushsa, javob berishga harakat qilaman. Shuncha katta video tayyorlasam ham savollarga to'liq javob berishga imkoni bo'lmayapti. Nima deydi, ayollarda gap ko'p deydi-ku. Bunday 5-6 minutlik videolarga bizni gaplarimizni sig'dirib bo'lmas ekan, to'g'risi desam-da. Ingliz tilini so'rashgan ekan, tilni o'rganish nima deydi, muloqotda bo'lganingizda o'rganish qiyin emas, o'rganasiz. Mana amerikanlar bilan teng bo'lib gaplashayotganingizdan keyin o'rganasiz, iloji yo'q, ilojingiz yo'q o'rganmaslikka. Lekin qachonki yaxshi ingliz tilini gaplashmoqchi bo'lsangiz, o'z ustingizda shug'ullanishingiz kerak. Men shug'ullanganman, haligacha shug'ullanaman. Chunki uyalib qolishni xohlamayman. Masalan, gapni noto'g'ri gapirib qo'yib yoki noto'g'ri javob berib qo'yib, uyalib qolishni xohlamaganim uchun ham o'z ustimda ishlaganman. Xudoga shukr, o'z bemalol fikrimni tushuntiraman, gaplasha olaman. Men hammaga maslahat beraman, ingliz tilini tushunishini, o'rganishini o'shanda qiynalishmaydi. Qafondagi ba'zi tovushlar uchun uzr so'rayman. Bolalarim atrofimda yurishibdi, dars qilishyapti, o'ynashyapti. Uzrini uchun. Hozir yana bir narsa esimga tushib ketdi. Bir kishi yozibdi. Buncha maqtaysan, boshqa davlatni, tuda, suda, unaqa-munaqa debdi-da. Endi-da desam-da. Maqtayotganim yo'q, men Amerikani. Shunchaki hammaga imkonim boricha Amerika haqida ma'lumot berishga harakat qilyapman. Xudoga shukr. 6 yil yashagan bo'lsam, uje men 2 marta O'zbekistonga borib keldim. Obshi oilamizdan uje 4-5 marta borib kelindi-da. Biz hech qachon o'zimizni O'zbekistonni unutganimiz yo'q. Unutmaymiz ham, hech qachon tug'ilib o'sgan joyimiz. Maqtayotganim yo'q. Lekin ba'zi maqtashga arzigulik taraflari bor, men maqtayapman. Chunki nima uchun maqtashga arzigulik narsalarni maqtamaslik kerak? Nimaga ko'z yumishimiz kerak? Ish beryapti bizga, oylik to'layapti. U degani men O'zbekistonni past ko'ryapman degani emas. Hozircha shu gaplar. Hammalaringizni e'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Bugun men bir 11 ta 12 ta tortlar qildim. 4.5 soat davomida. Mana shu rasmdagi tortlarni bugun qilganman. Hammalaringizga kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.